Assalomu alaykum qadrdonlar. Xullas, navbatdagi ishlarimiz bityapti. 30,5 metrlik firmamiz tagi horili. 1 metri 400 ming so'mdan. 30,5 metrga bez ustun ko'tarib turaveradi. Tepa pastlar eshikbosh ichi lagadan. Xorilarimiz tepa past 6 ga 6, ichi 1 metrlik 50 santimlik, stenalari 4lik. Bu xorilarimizni 1 metri 185 ming so'mdan. Ustunlarimiz laygadan 1 metri 150 ming so'mdan. Lagadan bo'lgan A firmamiz. 18 metrgacha bez ustun ko'tarib turadi. 1 metri 190 ming so'mdan. Yana bitta ustunimiz 10 ga 15. 1 metri 120 ming so'mdan. Xullas, kimga shunaqa xizmatlarimiz kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Telefon raqamlarimiz 99 917 89 89. Manzilimiz Farg'ona, Joyda tumani.